Hammaga salom, sizlar bilan Javlon Minecraft. Bugungi videoda crafting table orqali faqat instrumentlarni emas, sehrlangan narsalarni ham yasashim mumkin. Unda boshladim. Men ancha tekis joydan spawn qilibdi. Birinchi bo'lib daraxt chopib olaman. Bundan olma tushsa tezroq. Olmani nimaga qidirayotganimni keyinroq bilib olasiz. Tushmadi. Ham kerak. Kanalimni 95-4% odam obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Obuna bo'lib ko'rsangiz ham hech nima bo'lmaydi. Shunga obuna bo'ling. Olma tush niyati yo'q. Keyinroq qolaman bo'lmasa. Birinchi bo'lib instrumentlar yasab olaman. Olma mana bunga kerak edi. Bitta olmadan bir stak sehrlangan oltin olma. Zo'r savdolash edi. O'zi menga bunaqa daraxtni chopish umuman yoqmaydi, lekin majburman. Faqat menga emas, to'g'rimi? Hammaga yoqmaydi bunaqa daraxtni chopish. Sizga ham yoqmasa, kommentda yoqmaydi menga ham deb yozib qoldiring. Va menda mana bu bor. Sehrini ko'ryapsizlarmi? Juda kuchli. Looting 32.767 nimaga ishlamadi? Ikkita porx berdi. Anchagina uzun yozganda chunki. 32.767. Endi bo'ldi. Tushdi. Va menda bir stak o'qitilgan oltin olma bor. Ovqat o'z oyoqlari bilan yurgan ekan. Pat kerak emas. O'qitilgan oltin olma ko'p bo'lsa ham
ko'p yormayman. Ona bola otlar. Shu atrofda qishloqcha bo'lsa, temirli aslahalarni ham yasab olaman. Menimcha yo'q. Birinchi bo'lib toshga o'tish kerak-da baribirga. Bu Minecraft qonuni. Lekin qonunni buzadiganlar ham bor. Buni oddiy ishlatib bo'lmaydi. Voy. Kattaligini boya qaramagan ekanman. Otish kerak va bochka paydo bo'ladi. Bochkani ichida sehrlangan. Bu anchagina yaxshi Fortune use. Bir necha marta o'ynab ko'rdim. Bunda Fortune 32767 ku. Rasam ko'p, ya'ni hamma rudani bu bilan sindirmaslik kerak. Tushadigan rudalarni. Chunki unda o'yin qotyapti. Bitta ham bo'laveradi. Bittadan 66 ta berdi. Buni chekaraqqa olib qo'yay. Bilmasdan u bilan sindirib yuborsam o'yin qotadi. Bir necha marta o'yindan otib yuborishlar ham bo'ldi. Lekin moblarni unaqa ko'p bermayapti. Ha, unaqa ko'p bermayapti. Uch steak. Qolgan narsalarni toshlik qilib olishim shart emas. Chunki ular toshli qilsam undan ham kuchli bo'lib ketish qolishi mumkin. Shu videoga like bosib, kommentariyada ikkinchi qismi chiqsin deb yozsanglar, ikkinchi qismida Ender Dragonning oldiga borishga harakat qilaman va boraman ham. Va komment yozishdan oldin obuna ham bo'lib qo'ying. Bu meni kuchayishimga yordam beradi. Pushti qo'y. Minecraftda pushti qo'y kamyob uchraydi. Shunga pushti qo'y uchun like bosib obuna bo'lib qo'ying. Ikkita temir berdi. Ikkita. Pushti qo'y. Hozir bormi? Qancha berdi? O, endi yaxshi. Birinchisi yaramas ekan. Endi ketdim. Nimaga suv ostidan paydo qildi? Ana bu orolga bitta o'qitilgan oltin olma. Bu yerda temir bor ekan. Bitta stan bir stak 22 ta berdi. Yetadi.
Qamishdak. Endi esa buni bo'la. Endi buni ham 3 ga bo'lib olaman. Buni ham 3 ga bo'lib olaman va bularga solib chiqaman. Xalaq bermasa-chi? Kirka, topor, qilich, lapatka, ketmon. 3 ta temir blok, bittaga yetadi hozirchalik. Endi 2 taga bo'ldi, 3 ga ham yetadi. Kema. Bu nimaga qo'lda ko'rinmayapti? Yo'q, tepamda ekan. Bronya ham berar ekan. Bular kerak emas, lekin toshlarni olib qolaman. Oltin bronya bor edi. Endi sizlar musursizlar. Boshqa temirim mayli olaman. Kerak bo'lib qolar. Crafting table kerak. Shu musorni olmay degandim. Va ketdim. Bitta oltin olma. Har ehtimolga qarshi. Bular sehrga qaramabman. Bular ham shunaqa. Qani, kuchingni ko'rsat, temir qilich. Butun berdi. Kamon yasab olmoqchi edim. Endi sen ham kerakmassan. Tong otyapti. Chelakka olishim kerak edi. Feather falling bormi? Ha, bor ekan. Jonim ketmasa ham kerak. Yarimta jon ketdi. Ularni ko'raman. Temirchini uyi ham bor ekan. Ovqat kerak emas. Obsidian yaxshi. Olmasam teshib chiqmaydi.
olaman. Yurar temirga tegmaymiz, chunki temirim ko'p bo'lib yotibdi. Odatda doim uni o'ldirib ketaman. Baribir kam kerak bo'lib qolar. Biror bir sehrni sotmas ekan. Hammaga hayır, sizlar bilan Jalon Minecraft bo'ldi. Raslius va Anime Editga ham obuna bo'lib qo'ying. Va meni kanalimga ham obuna bo'lib, like bosib, ikkinchi qismi chiqsinmi yo'qmi ham yozib qoldiring. Chiqsin deganlar kommentariyada chiqsin va yoki pluscha belgisini yozib qoldirsin. Chiqmasin deganlar chiqmasin yoki minuschasini yozib qoldiring. Men esa mana bu galim meni o'ldira olarmikan yo'qmi sinab ko'rmoqchiman. Yo'q. O'ldirmoqchi emas edim. O'zi o'ldi. Ko'rdinglar, hatto qo'limni uchini ham tekkizmadim. Sizlar bilan Jalon Minecraft dedi. Xayr, salomat bo'ling.